Diqqat! Disclaimer! Diqqat! Bu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimadir haqorat qilmoqchi emasmiz. O'zbek tilida animatsiya va dublyaj muallifi hech kimni yoki hech nimani ta'rif qilmaydi. Bu shunchaki animatsiya. Ushbu video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lishni unutmang. Shuningdek, o'z layklaringizni ham bosing. Bu siz uchun qiyin emas-ku. Biz uchun yoqimli, barchangizga maroqli tomosha tilayman. Ular meni o'ldirsa, men ularga 100 ming dollar beraman. Oxirgi aylanada chiqqanga 10 ming dollar beraman. Cho'chqa bashalar, chiqib ketinglar. O, samolyotku. Jenursan, uni tutlaring, u qochib ketyapti. Hoy birodar, mana senga 100 ming dollar, meni olib ket bu yerdan. Sizlar bu yerdan chiqib ketlaring. Ular hali ham chalg'ib yotibdi, biz ketdik. Jenursan, uni qaranglar, u uchib ketyapti. O, nimaga men faqat men chiqib ketaman, onasini yemsin. Ana, hammasi yaxshi bo'ladimi? Qo'rqmang, hammasi nazoratim ostida. Jim ursin, axir bu Dream-ku. Jimsi, samolyotda oldidan qoch, qoch deyapman, qoch. Mayli, hechqisi yo'q, men yana sotib olaman yangisidan. Chet ellik qilyapti, qoch, qoch. Salom, bu Dreamni oyisi bo'lsa. Buni kompyuterimni o'chirib qo'ying, men sizga 10 ming dollar beraman. Sen g'irromlik qilyapsan. Oyi, to'xtang. Oyi, yo'q, oyi, to'xtang. Oyi. Oyi, men 100 ming yutib olishib, axir bo'lardi yutib olsam. Nimalar bo'lyapti? Oyi, nimaga bunday qilyapsiz? Yo'q, oyi, yo'q, unday qilmang, oyi. Men senga 10 ming dollar, Karlni uydan chiqarib yubor. Qani, o'yinni tark et. Yo'q, sen. Qani, o'yinni tark et. Yo'q, men chiqib ketdim. Yo'q, yo'q. Ey Xudoyim, men o'yindan chiqib ketdim. Hechqisi yo'q, kiraman. Yo'q, men mana shu qasrni qishlog'iga sovg'a qilyapman. Ya'ni senga. Janob, mana sizga, mana, mana ularni oling. Bu sizga. Nimalar bo'lyapti o'zi? Obsidian, katta rahmat. Yo'q, Dream yana chet ellik qilyapti. Yo'q, yo'q. Yo'q, alo, Dreamni oyisi bo'lsangiz, uni bog'lab qo'ying. Yo'q, yo'q. Salom. Yo'q, nimalar qilyapsiz? Yo'q, yo'q, balkim kerak emasdir. U yana nimadir qilmoqda. Alo, bu siz bo'lsangiz, menga katta devor qurmang. Men sizga 30 ming dollar beraman. Nimasi bu? Shoshmang, men 30 ming dollar qani? Men sizni aldagan edim. Asl Minecraftga obuna bo'lib qo'yinglar. Yo'q, yo'q, ko'rdim. Ay, ay, ko'rdim, og'riyapti. Ay. Jin ursin, mana u anadan kelyapti-ku. Voy, alo, bu serverda egasi bo'lsa, menga qishloq qurib beringlar. Yaxshi. Yugur. Iltimos, mana shu pulga menga qurol bering. Tezroq, tezroq, tezroq bering. Mana ol, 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 pistolet ot. Qani, yo'qolib qoldi. Yo'qolib qoldi. Qani, qani, qani. O, men kartoshka kerak edi juda. Shoshmalar, nega unga qurol o'qim tegmayapti? Yo'q, nimaga tegmayapti? Jin ursin. Cho'chqa bashara hech qachon o'lmaydi. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Cho'chqa basharada sizlarga aytyapman. Asl Minecraftga obuna bo'lib qo'yinglar. Server, sizni seni iltimos qilib qo'yaman, uni o'yindan yo'qotib yubor. Ma senga onangni yemagir. Ma. Yana Nezerga yo'l olamiz. Jin ursin, u portalga kirib ketyapti. Jin ursin. To'xta, mana shu 10 ming dollar olib meni eng yaqin qal'aga olib borib tayla. Ketdik. Yo'q, ular qochib ketyapti. Yo'q, men ulardan qochib ketdim. Yo'q, u qochdi, qochdi. Men va nihoyat qochib oldim ulardan. Mana shu yerga ot, ot, uni ot. Nima, menga tekinga bermoqchimisiz? Yo'q, rahmat, men bu yerdan ketaman. Ah, ah, yo'q, yo'q, yo'q. Va nihoyat men o'yinga qaytdim. Endi chet tilimni qilsam ham bo'ladi. Bizni reklama kutib qolibdi. Mana bu pulni olingda, men reklama qiling. Mr. Beast, endi men seni bulbuchangni kesib olaman. Men yana serverga qaytdim. Men cho'chqa bashara bo'laman. Mana bu o'yin juda ajoyib. Siz uni o'ynab ko'ring. Yo'q, men hozir uni o'ynab ko'raman. Mana pul, siz davomini davom ettiring. Qolganini demoqchi edim. Yo'q, mana shu o'yin juda zo'r. Qani ketdik. Siz bu yerda ajdarhoni mashq qildira olasiz va yana mana ularni qila olasiz. Ya, yana cheater keldi, Dream keldi, Dream. Yana mana shunday narsa qila oladi va buni keyslar ham olsangiz bo'ladi. Yo'q, Dreamni o'ldirib tashladi. Yaxshi bo'ldi hammasi. Va bu yerdan birga bir ochsangiz ham bo'ladi. Bittani qo'yamiz. Bu o'yin juda ham zo'r. Va bu yerlarda dragonni ham o'ldirsangiz bo'ladi. Mana shu. Yo'q. Tez o'tib buni skachat qilib olinglar. Onasini yemsin. Endi meni ko'radi Mr. Beast. Mana endi chetimni, hamma chetimni yoqdim. Sani betiga somon tiqaman. To'xtanglar, to'xtanglar. Yo'q, to'xtanglar. Agar o'yindan chiqsang, men sizlarga 50 ming dollardan beraman. Yo'q, to'xtanglar, to'xtanglar. 50 ming dollar axir bu katta pul. Xo'sh, endi Azarni mag'lub etsak bo'ladi. Xuddi mana o'yin kabi. Man bu o'yinda yutdim. Sen yutding, Mr. Beast.